birge bosh qo'shmaydi to'ylariga xabar olib bormaydi hech o'ylariga bir-biriga bosh qo'shmaydi to'ylariga xabar olib bormaydi hech o'ylariga bilmam nima xayol fikr o'ylariga nega onaday yashar ba'zi olaylar bilmam nima xayol fikr o'ylarida nega onaday yashar ba'zi olaylar birisini qo'sha qo'sha davlati bor birisini kam kamchilligi yig'latar zor birisini qo'sha qo'sha davlati bor birisini kam kamchilligi yig'latar zor bilmam nega shunday aka ukalar bor nega onaday yashar ba'zi og'aylar ming afsuski shunday aka ukalar bor nega onaday yashar ba'zi og'aylar o'xshamaydi bir otaning bolasiga bir onaning ko'zim oqu qorasiga o'xshamaydi bir otaning bolasiga bir onaning ko'zim oqu qorasiga nima bo'lgan bu zamonning bolasiga nega onaday yashar ba'zi og'aylar nima bo'lgan bu zamonning bolasiga nega onaday yashar ba'zi og'aylar Yaşar bazı olaylar.